gapi boshida bitta zo'r narsa eshitdim suhbatda. Siz aytdingizki, men do'konni yurg'izayotgan paytda mashtabir qilish niyatim bor edi do'konlarni dedingizda. Ya'ni qotib olib bo'lmoqchiman degan gap eshitganmanda, lekin ko'p o'zbek tadbirkorlar bilan gaplashganda qotib bo'lish orzu havasi ham yo'qda. Mana shu yetadi, qora qozon qaynayapti degan narsa bor. Ozgina yo'dimasiz, endi mavzudan tashqarida ham demayman, chunki mana shu negizi shu yerda deb o'ylayman. Bu oilami, yoshlikdagi muhitmi, nimaga qattiq ambitsiya? Qotib bo'laman degan ambitsiya qayerdan kelyapti? Men aniq bir javob berishim qiyin bo'lsa kerak bu savolga, lekin men o'zimdan aytib chiqib o'tadigan bo'lsam, endi men o'zimni dunyo qarashim o'ylayman va atrofimdagilarni ham qarab mundoq fikrlaydigan bo'lsak, rostdan ham zidd o'tgandaqa manga hech kim tegmasa men yaxshi yuraman degan odamlar ko'p judayam. Manimcha odamni o'zini man nazarimda 95% plus man nazarimda shunaqa qilsak hatto o'sha yoshlikda ota ona tarbiyasimi, oiladagi muhitmi, nimaga yoki atrofdagi o'rtoqlarmi qayerdan paydo bo'ldi shu xohish katta bola bo'laman, mashtabir qilaman degan so'zni o'zi ham anaqada. Manimcha odam o'zi ong ichida, odamni o'zida oldin o'sha mashtabirini paydo bo'ladi deb o'ylaymanda. Odam o'zida bo'ladi shu narsa, ya'ni kichkina atrofdagi narsalarga sal teparoqdan baho berishni boshlaysiz. Bo'layotgan voqealarga просто ishtirokchi emasdi, tepadan analitika nuqtai nazardan balki baho berish, sekin tepadan qarab boshlasangiz ana o'sha mashtabirini ham o'shanda osonroq bo'lsa kerak deb o'ylayman. Men o'zim o'sha biznes qilgan paytlarimda ham doim shu kattaroq biznes qilish xohishim bo'lgan. Bu narsa qilish qiyin emas degan narsa bo'lar. Qattiq. Endi bu narsa nechta odam do'konda o'tiradi-da? Shunaqa. Mijozni ko'tarib. A siz do'konni mijoz kutishdan tashqari to'xta nima qilsam katta bo'laman deyapsiz-da? Mana shu g'oya qayerdan keladi? Nimaga ko'plarda yo'q shu narsa? Men aniq bir bitta sizga aniq bir javob beraman. Unaqa formula bo'lmasa kerak deb o'ylayman. Ota-ona tomonidan tarbiyada qizil ruchka ishlatishganmi, ko'k ruchkami? Ko'k ruchka bo'lgan menda doim juda ko'p kitob o'qiganman. Juda ko'p kitob o'qiganman. O'shani ana topqonmiz. Maktab kutubxonalari, ingliz kutubxonalarida men o'qimagan kitob deyarli qolmagan. Zo'r. Shu kitoblarni o'qish jarayonida men o'sha dunyo qarashni shunga to'xtalganim endi. O'sha kitoblarni o'qib, balki shunaqa anaqa bo'lgan. Demak, najot ilmda va ambitsiya ham ilmda deganda to'g'rimi? Menimcha ham shunaqa, chunki o'sha odamda ambitsiya paydo bo'lishi uchun ham nimadirlar qilish kerakligini bilishingiz kerak-da. Nima qilish kerakligini bilishingiz kerak, shunaqa bo'lsa kerak. Albatta, ilmda, ilmsiz baribir mana hozirgi kunda ham mana kecha ham uydagilar bilan gaplashib turganimizda aytgan edim. Odam qachonki biror narsa, yangi narsa o'qisangiz, eshitsangiz, hech bo'lmasa, yana nimadir o'zgartira olasiz, o'zgartirish kerakligini tushunasiz. Bo'lmasa menda hozircha hammasi yaxshi, menda hammasi yaxshi degan fikr baribir o'sha kelib qoladi. Bugun sizda bordir, ertaga buni qilishim kerak, indin buni qilishim kerak. 6 oyga yetadigan qanchadir, balki 1 yilga yetadigan qanaqadir rejangiz bordir, lekin u ham borgan sari pasayib boraveradi, to o'zingizni ishlamasangiz, nimadir o'qimasangiz, shunaqa bo'lib qolaveradi. O'qisizgina keyingi qadamda oldinroq ketaveradi. Men ikkita narsa ko'ryapman. Birinchisi bu ilm. İkincisi ota-ona ko'k ruchka bilan tarbiyalash. Ya'ni bosh urib qo'ymaslik, duxni tushirib qo'ymaslik, sindirib qo'ymaslik. De ko'k ruchka degani endi mening tushunishimcha bu ko'proq mustaqil qaror qabul qilishga ruxsat berishlik.